Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi rahbarining Yangi hayot tumanida navbatdagi aholi va yoshlar bilan uchrashuvi bo'lib o'tdi. Ushbu uchrashuvdan maqsad aholi va uyushmagan yoshlarning yordamga muhtoj qatlamini aniqlash va ularga murojaatlari asosida amaliy yordam ko'rsatishdan iborat bo'ldi. Respublikamizning har bir hududlarida bo'layotgani singari, mana Yangi hayot tumanida ham doimiy ravishda uzluksiz sektor rahbari va yoshlar uchrashuvlari bo'lib o'tadi. Mana bugun ham Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi boshlig'ining Yangi hayot tuman yoshlari bilan uchrashuv bo'lib o'tdi. Ushbu uchrashuvda Iqbol mahallasidan 2 nafar yoshimiz ishtirok etishdi. Ularning bittalari to'lov kontrakt ulab berish masalasida, ikkinchilari tikuv mashinkasini olib berishga yordam so'rashganida, ikkita so'ralgan masalamizda ham yoshlarning ikkita murojaati ham joyida o'rganilib, mutasaddilarga topshiriq berildi, joyida ijobiy hal qilindi. Bu kabi bo'layotgan uchrashuvlar mahallaga, aynan yoshlarga yanada yaqinroq bo'lish, rahbarlarning yoshlarning murojaatlarini tinglash va ularning muammolarini joyida hal qilishga juda ham yaxshi zamin yaratilmoqda. Sektor rahbarlari bilan hamkorlikda Yangi hayot tumani 4-sektoriga tegishli 7 mahalla fuqarolar yig'inida temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftariga kiritilgan fuqarolarga joriy yilning o'tgan davrida jami 319 nafar oilalarga 320.1 million so'mlik yordamlar ko'rsatildi. Jumladan oziq-ovqat, dori-darmon, nogironlik aravachalari va eshitish moslamalari, uy-joy ta'mirlash, o'quv shartnoma to'lovlari, tikuv mashinalari, haydovchilik kurslari, harbiy xizmat xarajatlari qoplab berildi. Men oddiy uy bekasi edim, uyda o'tirardim. Mahalla fuqarolar markaziga murojaat qilgandim. Ular menga o'zimni o'zim band qilishim mumkinligini va subsidiyaga tikuv mashinalarini olishim mumkinligini, 3 oylik bepul o'quv kurslarida o'qib sertifikat berishim mumkinligini aytishdi. Keyin o'zimni o'zim band qilib, ayollar daftaridan 3 oylik o'quv kursida o'qidim, sertifikat olganimdan keyin mana bugun 4-sektor rahbarlari tomonidan subsidiyaga 2 tikuv mashinasi oldim. Endilikda o'sha olgan mashinalarim yordamida tikuvchilik bilan shug'ullanib, oilamga o'z hissamni qo'shib, daromad keltirish niyatidaman. Sayyor qabul so'ngida shahar 4-sektor rahbari hamda tuman sektor rahbarlari tomonidan aholiga belgilangan tartibda yordam ko'rsatilib, vaqt talab etuvchi murojaatlar yuzasidan mas'ullarga tegishli ko'rsatmalar berildi.